Bolani qaydan olgansiz? Bolani o'zim tuqqanman. O qanaqa tuqqansiz? O'rgataymi? Ey, bu yoqqa keling. Keyin o'rgatasiz. Ha. Tavba qildim. Har kimga ham har xil narsa deyaverma. Dadam, uni qo'lingiz nega yo'q? Qaygadir tiqib olganmisiz? Tegirmonga tiqib olganman, yur. Rasm tushyapsizmi? Endi yo'q. Atak cho'tki qiz ekansiz. Uyalmaysanmi, tiranchi? Bu meni fukusim emas, bu dadam fukusi. Dada? Dada. Amaki, siz hamma narsaga otangiz narxini qo'yib yuborar ekansiz, a? Kim aytdi? He, dadam aytdi. Nima do'kondan hech narsa bermadi? Bilmasam. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, hozir onang tushadi, bolam. Amaki, bolani o'zingiz tug'ganmisiz? Erkak kishi ham bola tug'adimi? Ha, bilmadim, shuni sizdan so'rayapman-da. G'alatiroqmisan? Nega hamma shunaqa deydi? G'alatimanmi men? Ham yo'qda shu qiynalyapti. Ha? Ha, gapir. Sanu, hamma g'alatisan, g'alatisan deydi. Nima men g'alatiman? Sen g'alati emassan, bolam. Aslida man san tug'ilganingda xursandchiligimdan o'ng qo'limga otib, chap qo'limga ushlab olganman, bolam. Chap qo'lingiz yo'q-ku. Yur, shikolat olib beraman.